ekansiz. Boshnadagilar 5 ta toyni cheklab kelsang beraman deyotgan yigitlarga gaplashib beradilar. Ana qana qana qana. Ana Ruslan Bolvon Adidas'da. Ana Ruslan Bolvon da kelyapti boshqa marramizga 30 million so'm. Samarqand bayari. Hormomodagi Xalboyevning mashhur Adidas nomodori bilan ketdi boshqa marramizga. Ana qana mahkam bo'lay, mahkam bo'lay Ruslan Bolvon. Adidas